Dori sepadigan, ekinlarga dori sepadigan, katta площадь da dori sepadigan, pult orqali boshqariladigan robot uskuna. Necha metr separkan? 下面我们来 17 metr. 看一下我们的一个广春的作业模块。我们广春目前长度是大概是13米左右。 Vagon ochib, vagonlarga qarab Turgan joyida gir aylanar ekan, bemalol. ketish kerak. Радиус 6. Можно, оказывается, 5. Qanchalik suhbatida manunga? O'zi o'zi avtomatik sepidi. Ya qanchalik suhbatida? Hozir 3 tonna, 3 tonna, 3 tonna. Balandligiga avtosi bormi? Balandligi регулировка si. Misol mana kelyapsan, bitta qiyalib chiqadimi, ana o'zi регулировка qiladimi yo bir tekisda ketaveradimi? Ровный dala to'z tekis bo'lishi kerak. Dorini mana shunaqa separ ekan mana. Hozir holatda o'zi tuz yo'lni bir tankshlab ketmadi. Keyin agar sizda tog' rayonida bo'lsa, biz 可以我们avtomatik asta ustida qilamaydi.